Xalqaro kechirim tashkiloti Xitoy yo'lga qo'ygan davlat bexatarlik qonuni sababidan xizmatchilarining bexatarligidan ansiraydiganligini, shuning uchun Hong Kong ishxonasining yil oxirigacha to'xtalganligini e'lon qildi. Xalqaro kechirim tashkiloti bayonotida oy oxirigacha rayonlik ishxonasini to'xtalganligini, markaziy ishxonaning yil oxiridan burun to'xtalganligini aytdi. Bu qaror bilan bu tashkilotning Hong Kongdagi 40 yillik mavjudligi oxirlashdi. Shimoliy Koreya markaziy agentligining xabar qilishicha, Xitoy prezidenti Xi Jinping Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong-un bilan o'rtoq tirishish orqali strategik aloqani kuchaytirib, do'stlik va hamkorlikni cho'nqirlashtirish uchun ikki davlat munosabatlarini muqim yangi pillaga ko'tarishni xohlaydiganligini bildirgan. Egilinishcha, Xi Jinping bu so'zni Koreya urushining 70 yillik munosabati bilan qilgan. Ayni vaqtda Xitoy Shimoliy Koreyaning Amerika, Koreya va Birlashgan Davlatlar tashkiloti qismlariga qarshi urushga qatnashgan. Shavkat Mirziyoyevning tunugun O'zbekistonda o'tkazilgan prezident saylovida qayta saylanganligi e'lon qilindi. Mirziyoyevning 80.1% bilatga erishganligi bildirildi. Yeşil Otra Şarık Teşebbüsü yığınığa sahipanlık kılgan Saudi Arabistan Veli Ahdi Şahsadı Muhammed Bin Selman bu rayondaki boran çapkullarını aldın agahlandırış için bir merkezden kurulduğunluğunu ilan kıldı. Şuna bilen birge, Yeşil Otra Şarık Teşebbüsü'ğa 10 milyar 200 milyon dolar hamçot acırtıdığunluğu, hamçotun 15%'ini Saudi Arabistan özçüge aladığunluğunu tektildi. Hindiston bosh shtab boshlig'i Bipin Rawat Xitoyning dunyoviy cho'ng davlatga aylanish orzusi Janubiy Osiyoning muqimligiga xatar elib keldi dedi. Xitoyning o'z manfaatiga masalda bu rayonga solgan zo'r mablag'iga shohid bo'lganligini bayon qilgan Rawat Xitoyning bu rayonda strategik o'ringa erishish uchun Bengal va Birmaga harbiy yordam berganligini va Nepal, Sri Lanka va Maldivga zo'r mablag' solganligini bayon qildi. Qozog'iston bilan Turkmeniston quruqlik va dengiz chegarasini qonunlik tizimlashni tamomlash to'g'risida kelishim imzoladi. Qozog'iston prezidenti Qosim To'qayev 2 kunlik rasmiy ziyoratining bir qismi sifatida poytaxt Oqshobodda Turkmeniston prezidenti Berdi Muhammadov bilan ko'rishdi. Amerika yumshoq detal shirkati Microsoft blogining bayonotida Rossiyaga bog'langan hakkerlarning yer shari ta'minlash zanjirida mulozimat bilan ta'minlaydigan asosliq texnika shirkatlariga qarata yangi tor hujumi qilganligi e'lon qilindi. Hozirga qadar taxminan 140 texnika shirkatining nishon qilinganligi va ularning 14 ining mudofaa tomlarining buzilganligi to'g'risidagi uchurlarni ham bahrlagan bayonotida o'zlarining bu hujumlarga qarata Amerika va Yevropadagi hukumat organlari bilan hamkorlashib harakat qilayotganligi ta'kidlandi.